Assalomu alaykum, Iqroz kanalini kuzatib borayotgan hurmatli obunachilar. Barchalaringizga xayrli tong muborak bo'lsin. Mana bugun kran etib qo'yuvdik erta tongda. Obyektimizga kranlarimiz ham yetib keldi. Xudo xohlasa bugun zagatovka ishlari bilan mashg'ul bo'lamiz. Muhammad Vali sallar ko'p kuygan ketyapti. Kranga kuygani. Daha oğlası ikinci padezimizde ışlarımız yetmeye koygan ış ortu olağımız birinci padezimizde kelinizler olağımız kesinler. Aleyküm selam, tuzunuzuz, sağ olun, yaşınız kendisiniz, yaşınız mana vagonimizni eski eshigini olib tashladik. Bu remont qilib bo'lmaydigan holatda ekan, juda ochiq joylari ko'p edi. Vagonga issiqxona qilib sharoit qilib mana akfa eshiklar qo'yib oldik. Bo'lsa toshkentlik mehmon akamiz ham bemalol suv qotmasdan shu obyektimizda qop ishlayapti. Allah razı olsun, dua qilib qo'yasizlar Umarjon akamizni. 2-3 kundan beri shu yerda. Hasharchilarimiz bana birin-ketin kelishni boshladi. Xudo xolasa Xo'ja qishloqlik amakimiz ham mana yetib kelyapti. Assalomu alaykum, kelyapsizmi aka? Salarkamiz ham yetib keldi mana. Стоп, перчатка! Thank you.
Sağ olasınlar. Yani Hacı bu vakit ağlasa Samsung'a yetkili yaptı. Kizlet olayımız şimdi bana. Yaşlı Hüda'ya şükür Samsung'a yetkili kaldı. Bu Hacı bu olayımızda. Hatta Allah'a yine bu yatırıyorduk. Tirle balıştanca.
shotring keldi, shotring qoch. Ajoyib ishlar bo'ldi. Xudo xolosa 2-chi podyezga yetarli, 3-chi podyezga ham anchagina oshig'i bilan zagotovkalarni qilib oldik. Men murojaat qilmoqchiman. Bu Tudalik, Iskandarlik, Qaldirg'ochlik, Rishtonlik yigitlarimiz bor edi. 3-chi podyez boshlansa, xudo nasib qilsa kelamiz deganlar. Ajoyib insonlar bor edi, sinfdoshlar, boshqalar. Hammalaringga murojaat qilaman. Bunda issig'ida biror kun vaqt topib kelishga harakat qilinglar, azizlar. Umid qilib qolamiz, albatta. O'zimizniklar ham kelib qolsa kerak. Ha, dedingiz. Xudo xolasa. Bular borida qolsak, hali yaqin bir oycha tepasiga shishmalarni kuyishga ham juda ham katta vaqt ketib qoladi. Yam zudlik bilan g'ishni qilib olishimiz kerak bo'ladi. Tashkillik mana mehmonimiz harakat qilyapti. G'ishni tezroq qurib olsak keyin ketaman deb. Kim qo'llari bo'sh bo'lsa Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga qo'shni bo'lish umidi hamon so'nmagan bo'lsa azizlar kelinglar. Thank you.